Assalomu alaykum. Kundalik turmushda kutilmagan noxush holatlar afsuski bo'lib turadi. Mana shunday paytlarda favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari jonimizga oro kiradi. Mutaxassislar fikricha kutilmagan noxush voqealar faqat ehtiyotsizlik natijasi emas, balki mavsumdagi o'zgarishlar ta'sirida ham yuzaga kelishi mumkin. Biz ushbu mavzuda suhbatlashish uchun studiyaga Toshkent shahar favqulodda vaziyatlar boshqarmasi mutasaddi xodimlarini taklif etganmiz. Kutilgan muloqotni o'tkazib yubormang. Aziz mehmonlar, barchangizga xush kelibsiz deb qolaman. Hurmatli hamshaharlar, yurtdoshlar, agar sizlarda murojaat, savollar bo'lsa, ekranlarda namoyish etilayotgan 71 orqali 214 16 97, 214 16 98 va 214 16 99 telefon raqamlariga hozirdanoq yo'llashingiz mumkin bo'ladi. Biz esa muloqotga kirishamiz. Samandar aka, ilk savolni sizga bermoqchi edim. Yil boshidan shu kunga qadar poytaxtimizda yuz bergan favqulodda vaziyatlar soni nechtani tashkil etadi va ularni keltirib chiqaruvchi omillar nimalarda bo'lgan? Iloji bo'lsa, buni aniq raqamlarda aytib bersangiz, marhamat. Albatta, favqulodda vaziyat o'z nomi bilan favqulodda, ya'ni kutilmaganda yuzaga keladi. O'zi umuman kelganda favqulodda vaziyatlar vujudga keltiruvchi sabablarga ko'ra bir nechta turlarga bo'linadi. Asosan tabiiy, texnogen hamda ekologik turlarga bo'lamiz. Endi shahar miqyosida oladigan bo'lsak, ko'proq shahrimizda texnogen tusdagi favqulodda vaziyatlarning sodir bo'lish ehtimolliklari mavjud. Bunga sharoitlar mavjudda. Aynan o'sha yo'l transport hodisalarining sodir bo'lish ehtimolligi yoki yong'inlarning chiqish ehtimolligi, har xil mana transport vositalari bilan bo'lgan holatlar. Bundan tashqari, mana shu favqulodda vaziyatlarni ham yana biz monitoringini yuritib boramiz. Ko'p favqulodda vaziyatlarimiz aynan o'sha mavsumiy xarakterga ega. Jumladan mana Toshkent shahri misolida oladigan bo'lsak, bahor oylarida yog'ingarchilik ko'p bo'ldi. Mana shu yog'ingarchilik ko'p bo'lgan paytlarda, demak, mana shahrimizdagi irrigatsiya tarmoqlarini, ya'ni ko'p yog'ingarchilikni o'ziga sig'dira olmaganligi. Aynan o'sha aprel, may oylaridagi yog'in miqdorini to'xtalsak, bir oyda yog'adigan yomg'irning qisqa vaqtning ichida, hattoki o'sha bir necha minut yog'ishi me'yordan oshiqcha bo'ldi. Me'yordan juda ortiqcha bo'lib ketdi. Ya'ni bir oyda yog'adigan yog'ir miqdorining o'sha 20 minutda yog'ib o'tganligi. Yunusobod tumanida, boshqa shahrimizning bir qancha tumanlarida bunday o'sha irrigatsiya tarmoqlari sig'dira olmadi va vaqtincha o'sha hududlardagi toshqinlar yuzaga keldi. Bundan tashqari yana o'sha mavsumiy xarakterga ega bo'lgan vaziyatlarimizda mana hozirgi kunda ming afsuski, demak, kunlarning isib ketishi insonlarni o'sha ariqlarga, anhorlarga, ya'ni cho'milishga bo'lgan ehtiyojini orttirib yuboradi. Albatta. Mana shu cho'milish bilan bog'liq ko'ngilsiz hodisalar desak bo'ladi. Insonlarni suvda cho'kib ketish holatlari uchrab turibdi. Mana keling, o'tgan yili shu kungi holatga to'xtaladigan bo'lsak, 6 nafar inson suvda cho'kib ketgan holati, ya'ni mavsumiy mos davriga kelganda, aynan o'sha iyulning 20-iyul kuniga o'tgan yili 6 nafar edi, bu yil mana 5 nafar inson suvda cho'kib ketdi. Shu kungacha. Shu kungacha. Bu mavsumda. Mavsum deganda, keling, cho'milish mavsumi bor o'ziga yarasha, yilning, ya'ni may oyining olinadi asosan. May oyining 15-chi chislosidan sentyabr oyining 15-chi sentyabrigacha, ya'ni cho'milish mavsumi. Endi bular ham hammasi tahliliy yuritamiz. Monitoringini olib boramiz. Cho'kib ketayotgan insonlar mana shahar miqyosida o'rganganimizda ko'p cho'kayapti anhorda. Anhorni o'ziga yarasha oqish tezligi bor. Biz hattoki mana yarim metr sekund tezlikda oqadigan joyda bu cho'milish taqiqlangan joy. Mana shu joylarda insonlarning cho'milishi, yana mana 5 nafar inson biz cho'kib ketdi dedik, shularning ichida 3 nafari voyaga yetmagan bolalarni cho'kkanligi. Qarang, bularni cho'kishiga nima sabab? Asosiy sabab ota-onalarimizni befarqligi, farzandini qayerda yurganligidan bexabarligi. Yana qolgan 2 nafar insonni cho'kkan, albatta bu shahar uchun emas, shaharga kelgan, ya'ni mehmonga kelgan, o'sha boshqa viloyatimizdan, Farg'ona vodiysidan kelgan 2 yigit, o'sha bu yerda mehmonga kelgan yigitlarimizda yuzaga keldi. Bular ham o'sha anhorda ruxsat etilmagan joyda cho'milganligi sabab bo'ldi. Samandar aka, hozir mana siz faqat shu cho'kish holatlarini aytyapsiz-da, agar umumiy oladigan bo'lsak, shahar miqyosida o'tgan yilgiga nisbatan ko'payganmi, kamayganmi? Cho'kish o'tgan yilga nisbatan hozirgi kunda umuman olganimizda, demak, bugun kun uchun o'tgan yili 6 nafar bo'ladigan bo'lsa, hozirgi kunda 5 nafar. Yana aytib o'tishimiz kerak bo'ladi, qaysiki hali mavsum 15 sentyabrgacha davom etadi, o'tgan yilga qaraganda bu yil
kunlarni isitishi, ya'ni maksimal ob-havo jazirama kuzatilyapti. Shu kunlarda, demak, o'sha cho'milish bilan boradigan joylarimiz juda, ya'ni noqonuniy ruxsat etilmagan joylarimizda shahrimiz aholisini ko'p cho'milayotganligini kuzatib turibmiz. Demak, bular yana orttirishi mumkin. Hozir vaziyatdan foydalanib aytgan bo'lardik, faqatgina ruxsat etilgan joylarimiz mavjud Toshkent shahrida ham. Butun respublikamiz bo'yicha ajratib chiqilgan joylarimiz bor. Toshkent shahrida, demak, ruxsat etilgan joylarimiz bular. Demak, istirohat bog'larida, ochiq va yopiq basseynlarda cho'milish ruxsat etilgan joylarimiz bor. Mana shu joylarda borib cho'milishlarni tavsiya etgan bo'lardik. Tushundim men sizni. Hozirgi bergan savolim o'sha umumiy deganim qaysi ma'noda ediki, favqulodda vaziyatlar faqat o'sha cho'milish yoki cho'kish bilan emas, balki har xil holatlarda aks etadi. O'sha ma'noda aytgandim, umumiy olganda kamayganmi, ko'payganmi? Umumiy olganda, demak, o'tgan yilgiga qaraganda, demak, texnogen tusdagi favqulodda vaziyatlar bilan agar solishtiradigan bo'lsak, demak, ozgina ortganligini kuzatamiz. Qaysiki kunlarning isib ketganligi ham bunga sabab. Hozirgi kunda mana yong'inlarni ko'p bo'layotganligi shahrimizda. Mana bozorlardagi yong'inlarni yoki mana obyektlarimiz, uy xonadonlardagi yong'inlar bilan hisoblab olganimizda birmuncha sonni ortganini kuzatishimiz mumkin. Rahmat. Aholi o'rtasida favqulodda holatlarning oldini olish bo'yicha targ'ibot va tashviqot ishlari nazarimda o'tgan yilgiga qaraganda bu yil ozgina sustroqdek ko'rinyapti. Bu borada Guljamol, sizga savol bermoqchi edim. Qanday chora-tadbirlar olib borilmoqda? Har holda boshqarmaning shu mahallalar bilan hamkorligi yaxshi yo'lga qo'yilgan bo'lsa kerak. Albatta, har yilgiga o'sha har yilgi reja bo'yicha o'qitilishi kerak bo'lgan toifalar bo'yicha o'qitish ishlari olib borilyapti, o'qitilyapti. Endi biz bu mavzularga ko'proq izoh beradigan bo'lsak, yuqori yoshdagi insonlar ko'proq "ha, bilamiz-ku" deyishadi ko'pincha. Endi bilish bilan, lekin hayot davomida, buni hayoti faoliyati davomida, lekin agar mana shunaqa vaziyatga tushib qoladigan bo'lsa, bilmasligini biz shu o'qitish jarayonlarida, profilaktika jarayonlarida ancha kuzatamiz. Agar haqiqatda mana shunday jarayonga tushib qolsangiz, keling mana shuni bir realroq qilib tasavvurlasangiz, yo'q deyishadi-da ko'pincha. Bilish boshqa, amal boshqa. Bilish boshqa, amal boshqa. Shuning uchun juda ham xohlardimki, maktablarda, bog'chalarda, kollejlarda albatta mana shu mavzuda qisqa-qisqa suhbatlar olib borilishini, yana ko'proq o'zlari ham mana bizdan tashqari o'quv amaliyot mashg'ulotlar o'tkazib turiladimi? Aholi bilan. Ha, albatta o'tkaziladi. Bular har yili bir marotaba o'tkaziladigan fuqaro muhofazasi oyligi bor. Bundan tashqari yana maktablarda, bog'chalarda, institutlarda hammasida bularda fuqaro muhofazasi kunlari o'tkaziladi. O'sha oyligi doirasida albatta biz ishtirok qilamiz ko'pchiligida. Biz xodimlar sonidan kelib chiqib, lekin aslida ularda albatta fuqaro muhofazasi oyliklari o'tkaziladi. Unda mavsumiy mana cho'kish bilan bog'liq bo'lgan, undan keyin har qanday botulizm kasalliklari, quturish kasalliklari, bundan tashqari umuman mana shu ovqatdan zaharlanish bo'ladi. Hamma nima kerak bo'ladigan bo'lsa, o'sha dasturlarimizda ko'rsatilgan hammasi bo'yicha biz o'sha ma'lumotlarni yetkazib boramiz. Lekin qabul qilish jarayonlari har kim o'ziga bog'liq bo'ladi-da bu yerda. Ko'pincha "ha, bilamiz-ku" degan jarayonlar, fikrlar ko'proq aytib o'tiladi-da. Ijtimoiy tarmoqlardagi faoliyatingizlar haqida ham ozgina ma'lumot bersangiz. Ijtimoiy tarmoqlarimizda biz Toshkent shahrida o'sha Telegram tarmog'ida ham, internet tarmog'ida ham uchiz g'orida Toshkent, Toshkent favqulodda vaziyatlar boshqarmasi saytlari mavjud. Bemalol unda kirib nima bo'layotganliklarini, o'sha nafaqat bizning faoliyatimiz, o'sha o'zlarining faoliyati uchun ham kerakli bo'lgan ma'lumotlarni bemalol olishlari mumkin. Qo'shimcha qilmoqchi edingiz? Qo'shimcha qilishimiz kerak bo'lgan joy jihatlari qaysiki, mana shu favqulodda vaziyatlarni o'ziga yarasha biz kuzatib boramiz, sodir bo'ladigan vaqtlari bor. Aynan mana hozirgi kunda ko'proq hozir aytib o'tganimiz, ya'ni suvda cho'kish bilan bog'liq holatlar yuzaga keladigan bo'lsa, ko'proq mana kuz oylariga kelganda is gazdan zaharlanish, qish oylarida yong'in ko'proq bo'ladi. Va bahor oylaridagi yuqoridagi deb o'tgan o'sha har xil yog'ingarchilik bilan bog'liq holatlar o'tkaziladigan mana shu fuqaro muhofazasi kunlari yoki o'quv mashg'ulotlarimiz aynan mana shu mavzularda o'tkazib boriladi. Yana bir aytib o'tishimiz kerak, ko'pincha mana shu biz tadbirlarni tashkil etamiz, o'tkazamiz, yana sodir bo'lib qolgandan so'ng
Suhbat davomida bilinadiki, bunday vaziyatga e'tiborsizlik oqibatida yuzaga kelganligi insonlarning o'zi. Yana aytib o'tishimiz kerakki, o'sha fuqarolar ham aytishadiki, qaysiki bunday vaziyat men bilan sodir bo'lmaydi deb o'ylashadi. Quruq ma'lumot sifatida o'tkazilgan tadbirlarni, darslarimizni, mashg'ulotlarni quruq ma'lumot sifatida ba'zan qabul qilishadi. Shunga to'liqroq rioya qilish kerakligi, bunday tadbirlarni bekorga amalga oshirmayotganligimizni tushunib yetishgacha bo'lgan o'zini aynan boshdan o'tkazganda ko'proq to'g'riroq harakat qilgan bo'lardi. Samandar aka, mana haqiqatdan ham bu savolni bejizga bermadim. O'tgan yili bizga o'sha favqulodda har xil vaziyatlar bo'yicha xabarlar kelardi. Deyarli bir kunda 2-3 ta. Bu yil juda ham kam. Xabarlarni ma'lumot biz ommaviy axborot vositalarida yoritib boryapmiz. Ko'proq telefonlarimizga SMS tarzida kelardi. Qarang, mana shunda avvalgi yillar bilan solishtirganimizda ko'proq mana biz SMS xabarlarini butun respublikaga bir xil tarqatilardi-da. Juda ham to'g'ri. Bir xil tarqatilardi. Aynan aholidan tushgan ba'zi bir e'tirozlarimizni aytib o'tish kerak shu o'rinda. Men o'sha keling misol tariqasida olamiz. O'sha Xorazm viloyatida, Qoraqalpog'iston respublikasidagi mana shu Buxoro viloyatida yashayman. Qor ko'chkisi menga daxl qilmaydi-ku. Yoki bu yerda sel bo'lmaydi-ku. Nimaga menga tog'li hudud emas? Tog'li hudud emas. Mana shunaqa e'tirozlar ko'p bo'lganligi sababli endi bunaqa xabarlarni aynan o'sha hudud bo'yicha agarda o'sha tog'li hududdagi aholiga yaqin joyda o'sha joydagi bo'lgan o'sha telefon aloqasi moslamasida o'sha yerda yurgan insonlarni o'ziga ma'lumot jo'natiladi. O'sha mahalliy miqyosda ma'lumotlar berib borilmoqda. Umumiy respublikaga emas. Tushunarli. E'tirof etish kerakki, hozir yurtimizda yozning jaziramali davri hukm suryapti. Tabiiyki, bunday paytda shahar aholisi suv havzalari bo'yiga oshiqadi, ayniqsa kanal va anhorlarda cho'milish bolalarning jonidir. Nafaqat bolalar, kattalar ham hozir suvni bo'yida desak, ayni haqiqat bo'ladi. Bu holat ham o'z-o'zidan soha xodimlarga mas'uliyat yuklashi aniq. Shunday emasmi? Qarang, biz mana reydlarni o'tkazib yuramiz, reydlarni o'tkazib turamiz. Qaysiki kuni kecha, kechirasiz, shu 3 kun avval bo'ldi. 3 kun avval o'sha anhor bo'yida cho'kib ketgan insonni qidirish jarayoni. Bu joyda g'avvos qutqaruvchilarimiz mana shu jarayonda cho'kib ketgan insonni qutqaryapti. Yo'q, qidiryapti, kechirasiz. Qidirish jarayonida o'sha jarayon ketayotgan paytida yana o'sha joyda odamlar cho'milib yuribdi. Shunda hozir bu yerda odam cho'kdi. Biz o'sha odamni qidiryapmiz, olib chiqishimiz kerak. Hattoki bizga xalaqit qilayotgan holatlari ham yuzaga keldi-da. Va o'sha paytda o'sha insonlarga biz aytdik, yo'q, bu yerda cho'milish mumkin emas. Inson cho'kdi. Bu yerdan keting deganimizda bir yoshi katta inson o'zini farzandini olib kelgan 7 yashar bolachani anhorda birpas cho'milib olsin dedi. Samandar aka, uzr so'rayman. Hozir aynan shu mavzuda lavha bor. Keling, birgalikda tomosha qilib, so'ngra muloqotni davom ettiramiz. Aynan shu mavzuda. Marhamat. Yilning eng issiq mavsumidamiz. Jazirama desak ham xato bo'lmaydi. Shu bois ko'pchilik salqinlash maqsadida suv havzalariga boryapti. Bilasiz, poytaxtimizda juda ko'p suv havzalari bor. Ularda cho'milishga kelganlar uchun kerakli sharoit yaratilgan. Eng muhimi, xavfsizlik ta'minlangan. Ko'rib turganingizdek, bu cho'milish havzasida sharoitlar shu vazirlar mahkamasining 164-chi qaroriga asosan o'sha suv havzalarida plyajli zonalarni tashkillashtirish, ya'ni o'sha hamma tomonlama xavfsizligini ta'minlash, kuzatuv minoralari, qutqaruv xizmatchilari hamda o'sha kattalarga alohida hamda bolalarga alohida suv havzasi cho'milish joylari qilingan. Hamma nazorat. E'tibor bergan bo'lsangiz, suv havzasida suv chiziqlari bor. U ya'ni o'sha belgilangan masofada cho'milish ruxsat etiladi. Har tomonlama xavfsizligi ta'minlangan. Bundan tashqari mana tibbiy punktimizda tashkillashtirilgan bu birinchi yordam ko'rsatish uchun hamda o'sha mana shu plyaj zonamiz video kuzatuv moslamalari bilan ta'minlangan. Hamda har doim o'sha nazoratda, ya'ni o'sha qutqaruv xizmatchilari tomonidan, malakali qutqaruv xizmatchilari tomonidan nazoratda bo'ladi. Suv havzasini aylanar ekanmiz, ta'kidlanganidek bolalar va kattalar uchun alohida joylar belgilanganini, kiyinish, yuvinish va tibbiyot xonalari ishlab turganini ko'rdik. Cho'milishga kelganlar belgilangan hududdan chiqmasligi, xavfsizlik nazorat qilinmoqda. Favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari bilan shahar bo'ylab yurar ekanmiz, cho'milish taqiqlangan xavfli joylarda ham afsuski ba'zi yurtdoshlarimizning cho'milayotganiga guvoh bo'ldik. Anhor kanalining Chilonzor tumani hududiga kiruvchi mana bu qismiga diqqat qiling.
shaharning markazi, Beshyog'och mavzesining orqa tomoni, Musaroyning oldidagi holat bu. Favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari tomonidan ogohlantiruvchi belgilar o'rnatilishiga qaramasdan, bu kishilar o'zlarini hayotini xavfga qo'yib, shu joyda cho'milmoqdalar. Bu hududga mas'ul inspektorlar nazorati ham sezilmayapti. Mana shunday e'tiborsizlikning mudhish oqibatlari haqida qancha gapirilsa-da, afsuski, bu loqaydlik hali ham davom etmoqda. Tasvirga olish kunimizdan 3 kun avval mana shu ruxsat etilmagan joyda cho'milayotgan 29 yoshli yigit suvga sho'ng'igan u qaytib chiqmagan. 3 kundirki favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari, g'avvoslar cho'kkan yigitni suv tagidan izlamoqdalar. Toshkent shahar favqulodda boshqarmasiga Yunusobod tumani hududidan oqib o'tuvchi bu suv kanalida fuqaro cho'kib ketgan to'g'ri xabar kelib tushdi. Shu xabarga asosan biz voqea joyiga kelib o'rgandik. Voqea joyida oq suv oqimi tez 5 metr 6 metrdan tez. O'sha kundan boshlab qidiruv-qutqaruv ishlarini boshladik. Hozir kunga qadar shu turgan joyimizdan 3 km tepalikda cho'kkan joy, chetgacha bo'lgan hududda mumkin bo'lgan joylar hammasini santimetrlab qidirib chiqdik. Hali topilmadi. Suv tiniq emas, ko'rinish darajasi juda past. G'avvoslar o'z hayotini xavfga qo'yib, sinchkovlik bilan tekshiruv olib bormoqda. Ko'rdingmi tegini? Tegini ko'rdim. Nima ekan? Tegi katta jarlik tegi yama. Tegida daraxt, musor, hamma joyga qarab chiqdik. Shunaqa. Tegish narsa yo'q. Hech narsa yo'q. Toza. Hudud tekshirildi, hudud toza. Suv tegi boshqa dunyo baribir. Suv tegida ishlash qiyin. Shu kasbni tanlaganmiz, shu kasbimdan farqlanaman. Mazkur xizmat xodimlari bilan suhbatlashar ekanmiz. Insonlarning favqulotdagi holatlarida yonida turuvchi bu kasb egalariga qanchalik matonat va iroda kerakligini yana bir karra his qildik. Falokatdan keyin har xil jarayon bo'ladi. Misol uchun, to'g'ri ular stressda bo'ladi. Urush janjal ham qiladi, top berasan ham deydi. Masalan, urush janjal qilganda qidiruvchi olib davom ettiramiz. Ishchi g'avvos bo'ladi, ta'mirlovchi g'avvos bo'ladi, himoya ta'mirlovchi g'avvos bo'ladi. Agarda g'avvosimiz hayotiga xavf soladigan bo'lsa, ikkinchi g'avvosimiz tushib, bunga yordamga uchadi. Xizmat xodimlari bir aniq va achchiq ma'lumotni aytishdi. Inson suvga cho'kkach, agar 5 daqiqa ichida qutqarilmasa, u suvdan tirik holatda chiqishi amri mahol ekan. Bu faqat befarqlik, boshqa narsa emas. Masalan, cho'miladigan joylarni o'rganib chiqadigan bo'lsak, faqat cho'miladigan joylar aholi gavjum joylar. Aholi gavjum joylar mustiga yoki yo'lli bo'yi yoki o'sha xotira maydoni deymiz. Xotira maydonida misol fuqarolar o'tmaydimi? O'tadi. Masalan, yosh kattalar befarqligi. Misol uchun biz suv bo'yida profilaktik ishlar olib borganimizda birinchi bir borib beradigan savolimiz sani shu yerda cho'milayotgan ota-onang biladimi degan savol beramiz. Ana shu bizga cho'milayotgan fuqarolarimiz, yoshlarimiz bilmaydi. Mana shunday noxush holatlarning oldini olish uchun faqat maxsus xizmat xodimlari emas, eng avvalo o'zimiz mas'ulmiz. Xulosa o'rnida bir eslatma. Faqat mo'ljallangan maxsus joylarda belgilangan tartib va qoidalarga rioya etib, qutqaruvchilarning nazoratida cho'miling. Demak, videolavhani ko'rib oldik. Unda Anhor kanalining Chilonzor tumani hududiga kiruvchi qismida nazorat yo'qligi xususida gap bordi. Ehtimol nazoratchilar bo'lganida 3 kun avvalgi fojiali holat bo'lmasmidi? Buni qanday izohlaysizlar? Nazorat bu yerda nazoratni amalga oshirib, biz mana shu joyda biroz bir muddat tekshiruv ishlarini amalga oshirasiz. Ular siz borgan paytingizda ketishadi. Siz ketishingiz bilan, ya'ni nazoratchilar ketishi bilan darhol yana o'sha joylarga qaytib kelib cho'milishlarni amalga oshiradi. Bundan tashqari cho'milish taqiqlanadi belgilari mana Toshkent shahri misolida degan bo'lsak, 10 mingga yaqin joylarga yozib chiqilgan. Ba'zan birinchi biz bannerlarda tashkil etdik buni. Bannerlarda tashkil etilganda shu bannerlarni yirtib tashlagani, o'sha ustunlarni sindirib olib ketganligi bo'ldi. Bundan keyinchalik yozishga, ya'ni o'sha betonlangan qirroqlar bo'ladigan bo'lsa, mana shu qirroqlarga yozildi ham. Hattoki mana shu yozilgan yozuvlarni ustidan loy bilan o'sha bekitib chaplab qo'ygan holatlar ham yuzaga keldi. Bundan tashqari yana ko'p mana shunday joylarda cho'kishlarga sabab bo'ladigan holatlardan yana bittasi, demak, o'sha anhorlar, ariqlar, o'sha kanallarning ustidan demak, irrigatsiya tarmoqlari o'tkazilgan, har xil quvurlar o'tkazilgan. Mana shu quvurlarning ustidan sho'ng'ish ishlari yoki quvurlardan ko'prik sifatida foydalanib, ehtiyotsizlik oqibatida cho'kib ketgan holatlar ham yuzaga keldi. Shularni oldini olish maqsadida o'tgan yilni boshida butun o'sha Toshkent shahridagi mana shu barcha quvurlarning ustiga panjaralar o'rnatib chiqilgan edi. Bugungi kunda mana shu panjaralarni sindirib,
yana mana shu joydan hali bir ko'prik sifatida foydalanish uchun hali yo'lni sal qisqartirsa kerak-da shu. Yoki aylanib kelishga sal uzoqlik ko'rinadimi odamlarga? Shundan yana foydalanish uchun qilib qo'yilgan panjaralarni ham buzib shu joydan yana foydalanayotganligi ma'lum bo'ldi. Samandarga hozir mana o'sha haqiqatdan ham belgilar qo'yilgan, cho'milish mumkin emas deb yozib qo'yilgan katta qilib, lekin cho'milishyapti. Ya'ni shu amal qilmasdan ularga chora ko'rasizlarmi? Albatta. Balki chora ko'rish kerakdir, jarimaga tortish kerakdir. Bunday tadbirlarni Ichki ishlar vazirligi xodimlari bilan birgalikda amalga oshirib boramiz. Hamkorlikda. Hamkorlikda. Bu yerda oddiy bitta holat tartibni buzganlik. Ya'ni ba'zi bir joylarda spirtli ichimliklarni ichgan holatda mana shuna qirg'oq bo'ylarida o'tirishadi. Bunday holatlarda jarimaga tortiladi. Va o'sha keling o'sha tartibni buzganligi, yalang'och holatda, ya'ni o'tib ketuvchilarga halal beradigan, ya'ni bir ko'rinishda bir tartib qoidalarini buzilganligi ma'lum bo'ladi va ichki ishlar xodimlari bilan birgalikda biz bularni o'sha jarimaga tortiladi, tartibga chaqiriladi. Hattoki yosh bolalar bo'ladigan bo'lsa, ularni ota-onalarini ham chaqirtirib, mahallada ham biz bunday muhokama ishlarini amalga oshirdik. Yoki may oylarida bo'ldi, hali ta'tilga chiqqani yo'q bolalar. O'sha cho'milayotgan joylarda ularni ushlab olib maktabga olib borgan holatlarimiz, kollejga olib borgan, hattoki institutdagi o'quvchilar ham talabalarimiz ham bunday ishlarni amalga oshirgan, institutlarga ularni olib borib, o'sha joyda institut rahbariyati o'qituvchilari bilan muhokama qilgan ishlarimiz, kunlarimiz ham bo'ldi. Samara berdimi? Albatta, biz avvalgi yillarga qaraganda hozir Toshkent shahri misolida oladigan bo'lsak, unchalik ko'paygani yo'q. Cho'kish holatlari. Lekin ming afsuski biz mana chiqadigan bo'lsak, hozir yana o'rganadigan bo'lsak, o'sha ruxsat etilmagan joylarda baribir befaqlik bor. O'sha ota-onalar tomonidan ba'zan ota-onalar o'zlari olib borib, bunday holat men bilan sodir bo'lmaydi, ya'ni men qarab turibman deyishadi. Lekin yana bir narsa kafolat bermaydi. Lekin bitta narsani aytib o'tishimiz kerak, shu o'rinda ota-onalari cho'milishga olib borib o'sha joyda cho'milayotgan paytida hattoki ota-onalarni o'zlari ham nazorat qila olmay qoladi. Cho'kayotganligini, insonni cho'kayotganligini u bir mutaxassis, bir qutqaruvchi biladi. Qirg'oqda o'tirgan ota-onalari ham farzandini cho'kayotganligini sezmaydi. Birinchidan qandaydir soniyalarda, ikkinchidan qaysiki mana cho'kish jarayoniga bir qisqacha to'xtalaylik. Inson cho'kish jarayoni boshlanadi, bir suvni ustiga chiqadi, yana nafas olib qaytib suvning tagiga kiradi. U yerda ozroq muddat bo'ladi, ya'ni yuqoriga qarab intiladi-da, unda imkoniyat bo'ladi faqatgina nafas olish uchun, ya'ni cho'kayotgan odamda. Yuqoriga chiqadi-ku, yana qaytadan suv ostiga kiradi. Buni o'sha qirg'oqqa yaqinroq joyda, o'sha suvni tekisligi bilan bir xilda o'tirgan inson yoki suzayotgan inson, o'sha cho'kayotgan insonni suzayapti deb o'ylaydi. Suzayotgandek ko'rinadi. Cho'kayotganini sezish uchun maxsus tayyorgarlikdan o'tgan odamlar, qutqaruvchilarimiz biladi yoki yuqoridan ko'rinadi. Misol uchun ruxsat etilgan joylarimizda qutqaruv minoralari o'rnatilgan. Minora albatta yerdan 3-5 metr balandlikka o'rnatiladi. 3-5 metr balandlikdan tepadan qaralganda insonni cho'kayotganligini sezish mumkin. Qirg'oqda o'tirganda yoki birga suzayotganda uni cho'kayotganligini sezish juda ham qiyin. Tushunarli. Albatta bu kabi mudhish voqealarni bartaraf etishdan ko'ra ularni oldini olgan afzal. Albatta. Shu ma'noda Toshkent shahridagi cho'milish havzalarining barchasi ro'yxatga nazoratga olinganmi? Bu savolni bejiz bermayapman, chunki ayrim mahallalardan o'tgan kanallardan bolalarning o'zlari ham shu o'zlari uchun yangi cho'milish havzalarini kashf etib olishgan. Marhamat, marhamat. Anvarbek. Endi mana hozir cho'milish mavsum havoni isib ketishi bular haqida mana so'z ochildi, lekin bitta narsa haqida ham gapirish kerakki, poytaxt aholi gavjum, shu poytaxtda yashovchi fuqarolarning o'zlari yoki poytaxtimizga mehmon bo'lib tashrif buyurib keluvchilar, demak bizni poytaxtimizda bugun mana shu havoni isitish natijasida cho'milishga bo'lgan ehtiyoj xohlaymizmi xohlamaymizmi yuzaga keladi. Albatta. Endi to'g'ri tushungan aholi tushungan, masalan, ota-ona o'zini farzandini hali aytilgandek maxsus cho'milish maydonlarida, havzalarda, masalan, o'sha bizani qutqaruvchilarimiz bor. Ertaga o'sha farzandi hayoti uchun xavf tug'ilmaydigan joylarda olib borib cho'miltiradi. Lekin nazoratsiz qolayotgan yoshlar, ayrim yoshlarimiz nazoratsiz qolmasa ham o'sha ota-onasini o'zini ruxsat bilan borib cho'milish mumkin bo'lmagan, taqiqlanmagan joylarga borib cho'milib kelayotganlar ham yo'q emas. Endi hozir sizning savolingizdan
Shuni aytishimiz kerakki, mana bugun bizda mana shu Toshkent shahar hududidan oqib o'tuvchi asosiy anhorlarimiz mana bu suv, anhor kanali, Burjar, mana bu keyin Chirchiq daryosi bor, mana Qo'yli hududidan oqib o'tadi. Mana bu yerlarda biz o'sha postlarni tashkil qildik. Toshkent shahar hokimligining hokimligi bilan hamkorlikda Toshkent shahar hokimligi buyrug'i tasdiqlanib, mana shu buyruq asosida favqulodda vaziyatlar vazirligi tizimi, jumladan Toshkent shahar boshqarmasi xodimlari, ichki ishlar boshqarmasi xodimlari, mahalla jamg'armasi, tuman hokimliklari va yana bir nechta o'sha mutasaddi tashkilot xodimlari bilan birgalikda aholini, yoshlarni ko'p, masalan, qayerda ko'p cho'miladi? Mana biz bilamiz, mana shu anhor bo'yida yoki bu suvni qaysi hududlarda ko'proq aholi cho'milish uchun keladigan joylar bor. Qulay bo'lgan. Bizga qulay bo'lgan joylar bor. Mana shu yerlarda bugun o'sha tashkilotlar orqali biz o'sha 24 soat iloji boricha navbatchilik postlarini tashkil etdik. Nazoratsiz qolmaslik maqsadida mana bugun biz cho'milish mumkin emas, cho'milishni taqiqlovchi belgilarni qo'ydik dedik. Ayrim joylarni yopdik, ayrim joylarni aytaylikki, qanaqadir temir panjiralar bilan to'sgan joylarimiz ham bo'ldi. Lekin bu narsani baribir qandaydir foydasi bo'lib bo'lmay qolganligini hisobga olgan holatda mana bugun postlarni tashkil qildikki, navbatchi postlar bugun mana shu bolalarni, aholini ko'p cho'miladigan joylarda nazoratni olib boradi. Tushundim. Hozirgina Samandar aka aytdilar, o'sha bir 29 yoshli bola cho'kib ketdi. U yerda ham navbatchilik tashkil qilinganmidi, joriy qilinganmidi yo endi bu amalda qo'llanyapti? O'zi anhorlar bo'yida doimiy mana shu bizning yo'nalishimizda yoki ichki ishlar xodimlari yoki qaysi mahallaning ichidan agar anhor oqib o'tsa yoki bu suv umuman suv havzasi oqib o'tgan bo'lsa, shu mahallani ichki ishlar xodimlari, mahalla raisi shu hududda bo'lgan favqulodda vaziyatlar vazirligi tizimligi, jumladan Toshkent shahar boshqarmasi xodimlari ham doim ogoh bo'lib kelgan. Agar mana biz qaysi hududda bo'lsak, suv havzasi cho'milayotgan bolalar bo'lsa, to'xtab, albatta tushib, ular bilan bir 5 minut, 10 minut suhbatlashib, profilaktik ishlarni olib borgan holatda bu yerda cho'milish mumkin emasligini tushuntirib, iloji boricha shu yerdan o'sha yoshlarda aytaylikki cho'milmasligi uchun u yerdan aytaylikki uylariga borishligini yoki aytaylikki o'qish bo'lsa o'qishiga borishligi uchun biz yo'naltiramiz doim. Endi cho'kib ketgan joyda post tashkillashtirilganmidi? Ayrim yoshlar, ayrim mana shu 29 yoshli yigit, bu yosh yigit emas. O'zini boshqaruviga, o'zini xonaqasiga ega bo'lgan yoshlar. Ayrim yoshlarimiz borki, mana shu iloji boricha shu bir panaroq joyda cho'milishga harakat qiladi. O'sha panaroq joyda borib, cho'milib, o'sha yerda aytaylikki, bir issiqdan o'zini bir xola anaqa qilishga harakat qiladiki, cho'kkan joyida endi albatta bu yerda maxsus o'sha nimalar bor. Tushgan vaqtida bular endi cho'milib, bir hali aytgandek, Samandar aka aytganidek, choshmay turing, shu bitta suvga tushib chiqing, och ketaman-ku degan gaplarni gapiradiganlar bordi yoshlar. Tushunarli. Demak, studiyamizga bir ikkita murojaatlar keldi. Fursatdan foydalanib o'rnini o'qiyman. Toshkent shahar Zebunisa ko'cha 4-uydan Nurullo Mirzayev. Yangi Toshmiy oldida xalqa yo'liga ketaverish ko'chasida yog'ingarchilik paytida suv toshib ketadi. Bu joylar bilan hech kimning ishi yo'q deyishyapti. Demak, hozirgi kunda mana avvalgi yillardagi bo'lgan mana shu toshqinlar, kuchli yog'ingarchilik, jalali yomg'irlarning oqibatlari barchasi kuzatuvda bo'lgan, nazorat amalga oshirildi. Qayerlarda bunday o'sha toshqinlar yuzaga kelganligi to'g'risida ma'lumotlarni olindi, o'rganildi. Toshkent shahri, demak, o'sha rejasiga, bosh rejasiga hozirgi kunda qo'shimchalar kiritilmoqda. Bu bo'yicha ham shahar hokimiyatini qarori ishlab chiqildi va mablag'lar ajratildi. Jumladan bosqichma bosqich bunday joylarda, demak, irrigatsiya tarmoqlarini tiklash yoki ayrim o'sha hududlarda noqonuniy qurilmalarni qurganliklari sababli bular yuzaga kelyapti. Ya'ni o'sha kanalni ustiga yoki bu keling olish ariqmi, o'sha latokmi, avvallari ko'p yog'ingarchilik yog'madi, endi bu keyinchalik yomg'irlar bo'lmaydi deb ba'zan aholini o'zlari shu joylarni noqonuniy o'zlashtirgan va mana shu ariqlarni, kanallarni torayishiga olib kelgan. Bular barchasi o'rganib chiqildi. O'sha o'tgan may, iyun oyida o'rganib chiqildi va Toshkent shahri bo'yicha mablag'lar ajratildi. Endi mana shu mablag'lar asosida bosqichma-bosqich
bunday joylarda toshqinlarni oldini olish uchun demak muhandislik tadbirlari amalga oshirildi, ya'ni qurilish ishlari amalga oshirildi. Rahmat. Ahmadjon Po'latov, Olmazor tumani. Cho'milish joyi bizni tumanda juda ham kam. Biz Issiqda, Anhor va kanallarda cho'milyapmiz. Yana keyingi savol, ikkinchi guruh nogironlari qayerda cho'milishi mumkin deb bir ajoyib savol yo'llabdilar. Keling, bizada mana Toshkent shahrimiz misolida oladigan bo'lsak, Toshkent shahrida 100 ga yaqin bunday havzalarimiz bor. Cho'milish ruxsat etilgan havzalar. Keling, eng kattalarini oladigan bo'lsak, mana shahrimizdagi istirohat bog'ida, demak G'afur G'ulom istirohat bog'ida, demak ruxsat etilgan o'sha cho'milish havzamiz bor, hududni ichida. Aynan mana shu joyda bepul, ya'ni nafaqadagi insonlar yoki o'sha nogiron insonlar, nogironligi bor insonlar, kichik yoshdagi shu bolalarni cho'milishlari bepul amalga oshiriladi. Demak, mana shu joylarga borib, demak o'sha nogironlar, nafaqaxo'rlar, demak bu joylarda bepul cho'milishlari mumkin. Ularga sharoit yaratilgan. Ulardan demak mablag' pul talab etilmaydi. Bundan tashqari yana aytib o'tishimiz kerak, mana shu istirohat bog'larimizda tashkil etilgan o'sha suv havzalarida cho'milish boshqa, demak o'sha suv havzalarimiz bor, ya'ni yopiq basseynlarimiz deb aytaymiz, ochiq va yopiq basseynlarimiz, ularga qaraganda ancha narxi kelishimliroq, ya'ni foydalanish mumkinroq, qulayroq bo'lib belgilangan. Bu joylarda amalga oshirish mumkin. Endi bundan tashqari, demak, sport vazirligi tarkibida demak, ochiq va yopiq basseynlarimiz bor, ularga yozilib, demak, ularda cho'milishlari mumkin. Xavfsizlik baribir ming olib qaraganimizda odam insonni o'zini qo'lida. O'zi agar xohlasa, demak, mana shu joylar joyini topishi mumkin. E'tiborli bo'lsa, befarq bo'lmasa, o'zini hayotiga o'zi befarq bo'lmasligi kerak inson. Imkoniyatni qidirsa bor joy. Albatta. Arxotdan emas, demak, xavfsiz bo'lgan joyda qutqaruvchimiz bor. O'sha joyda ta'minlangan cho'milishlari mumkin. Rahmat. Inomjon aka, muloqotga sizni ham chorlaymiz. O'zingizni, faoliyatingiz haqida ozgina bir tushuncha bersangiz. Marhamat. Biz faoliyat yuritayotgan tez harakat qilish respublika tarmoqli markazi tarkibida qidiruv qutqaruv kimyoviy biologik bakteriologik muhofaza guruhi kinologiya xizmati bilan bir qatorda suvda qutqaruv guruhi o'z faoliyatini olib boradi. Ushbu guruhga 27 dan ortiq qutqaruvchi g'avvoslar va yo'riqchi qutqaruvchilar g'avvoslik yo'nalishi bo'yicha faoliyat yuritishadi. Men aytmoqchi bo'lgan narsam shundan iboratki, mana bizdagi hududiy jihatdan Toshkent shahariga yordam Toshkent shahar boshqarmasiga yordam sifatida yoki Toshkent viloyatiga yordam sifatida Quyichirchiq, Yangiyo'l, Oqqo'rg'on tumanlari, Toshkent atrofidagi tumanlar biriktirilganda ma'lumot kelib tushgandan keyin zudlik bilan biz chiqib yetib boramiz. Hududni o'rganish jarayonida shu narsani bir afsus bilan gapirish mumkinki, o'sha bu murojaat ham desam bo'ladi aholiga dam olish uchun o'zini tanasiga huzur baxsh qilish uchun suvdan foydalanish maqsadida shunaqa hududlar tanlanadiki cho'milish uchun. Bu yer umuman gigiyena talablariga javob bermaydi. Inson agar o'sha issiqdan qochib, o'sha haroratni issiqligidan qochib o'zini dam olish uchun, o'zini sog'ligi uchun shunaqa joylarga borish maqsad bo'ladigan bo'lsa, shu Samandar aka aytgandek o'rnatilgan tartibda tibbiyot xodimlari tomonidan, SES xodimlari tomonidan o'rganilgan, suvlarida namunalar olib laboratoriya ma'lumotlariga ega bo'lgan hududlar bor, mavjud. O'sha yerlarda cho'milish ishlarini amalga oshiradigan bo'lsa, aytganlaridek qutqaruvchilar tomonidan nazoratda bo'ladi. Undan tashqari har qanaqa teri va boshqa kasalliklarning oldini kelib chiqishini oldini oladi. Rahmat Inomjon aka, hurmatli teletomoshabinlar, hozir bizda reklama, so'ngra muloqotni davom ettiramiz. Demak, davom etamiz. Endi fuqaro muhofazasi zaxirasi, texnika vositalarini jamlash, saqlash va yangilash xususida ham suhbatlashsak, menimcha nurustiga alo nur bo'lardi. Har holda texnika texnologiyalar rivojlanayotgan bir davrda bu muhim jihatlardan biri. Boyagi suhbatni bir davomiy tarzda shuni bir ma'lumot bersangiz. Oxirgi yillarda vazirligimiz tomonidan juda ham ko'p mablag'lar o'sha zamonaviy so'nggi rusumdagi qutqaruv asbob-anjomlarini xarid qilishga va juda ham muhim qutqaruvchilarni asbob-anjomlar bilan ta'minlashga va qutqaruv ishlarini tezlashtirish va osonlashtirish eng asosiysi jabrlanganlarni hayotini saqlab qolishga ko'proq yordam beradigan o'sha asbob-anjomlarga e'tibor berilyapti va bu
yo'nalish bo'yicha favqulodda vaziyatlar vazirligi tizimida qutqaruv kuchlari boshqarmasi bor. Ular tomonidan mutaxassislar tomonidan o'sha butun Yevropa davlatlarida foydalanilayotgan hozirgi kunda va o'zini natijasini ko'rsatayotgan barcha yo'nalishdagi qutqaruv, qidiruv qutqaruv yo'nalishi bo'yicha, suvda qutqaruv yo'nalishlari bo'yicha, kimyoviy biologik yo'nalish muhofaza yo'nalishlari bo'yicha har bir asbob-anjom laboratoriya yoki bundan tashqari olib kelinib, o'zimizda birinchi bizada shu tez harakat qilish respublika tarmoqli markazidagi yo'riqchi qutqaruvchilar tomonidan o'rganilib, O'zbekiston iqlim sharoitiga mos kelishi, ularni o'zimizda agar suvda qutqaruv yo'nalishi bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, bizani suv havzalarimizda foydalanishga, qutqaruvchiga qulayliklari, qutqaruvchi ishlarini olib borayotganda qancha muddatga yordam bera oladi, tezkorligini ta'minlash, ish vaqtini har tomonlama ko'rib chiqiladi, shunga asosan taklif berilib, tijoriy hujjatlar rasmiylashtiriladi. Rahmat. Bugun xodimlarning malakasini oshirish, rivojlangan davlatlar tajribasini o'rganish har bir sohada yo'lga qo'yilgan va tabiiyki, bu Favqulodda vaziyatlar vazirligi faoliyati rivojini ham ta'minlovchi bosh mezon desak bo'ladi. Bu borada qanday yutuqlar qo'lga kiritilyapti, Samandar aka? Insonning hayoti, insonning mana shu faoliyati biror-bir favqulodda vaziyat bilan bog'liq ekan, mana shu vaziyatda uni qutqara olmaslik yoki unda biror-bir yordam qo'lini cho'zolmaslik qandaydir bir kamchilik, bu kechirib bo'lmaydigan bir holatdir. Bu o'sha insonning hayoti bilan bog'liq. Demak, shunday ekan, bu soha doim takomillashtirib boriladi. Mana oxirgi 2 yilni ichini oladigan bo'lsak, 2 yilda 2 ta farmon, 2 ta qaror qabul qilindi. Aynan Favqulodda vaziyatlar vazirligi faoliyatini takomillashtirish nuqtai nazaridan qabul qilindi bular. Demak, bu borada oladigan bo'lsak, demak, biz xodimlarimizni malakasini oshirish, albatta bu xorijiy tajribani o'rganishimiz kerak. Ularning yutuqlaridan foydalanishimiz kerak va ularning yutug'ini o'zimizda tatbiq qilishimiz kerak, qo'llashimiz kerak bo'ladi. Demak, bu borada biz ko'proq yaqindan hamkorlik amalga oshiryapmiz Rossiya Federatsiyasi bilan. Rossiya Federatsiyasining akademiyasi mavjud, mana shu akademiyada biz xodimlarimizni tayyorlab o'qitib boramiz. Bundan tashqari yana aytib o'tishimiz kerak, hozirgi kunda Belarusiya Respublikasi bilan biz hamkorlikni amalga oshirdik. Kuni kecha O'zbekiston yosh qutqaruvchilari, yosh qutqaruvchi deganimizda bizda 3 bosqichlik amalga oshiladi, ya'ni viloyatimizdagi tumanlardagi maktab o'quvchilari, qarang, maktabdan biz bolalarni tayyorlab boramiz, maktab o'quvchilari orasidagi o'sha musobaqalarda g'olib chiqqan, respublikada g'olib chiqqan guruh, demak, Belarusiya Respublikasida 15 ta davlat qatnashgan, mana shu musobaqada qatnashdi. Ya'ni bizni o'sha maktab o'quvchilarimiz ham borib, u joydagi ham o'rtoqlarini, do'stlarini, keling shunday deb olaylik, o'sha do'stlaridan o'rganishdi va ularni ichida o'zlarini munosib o'rinni ko'rsatishdi. Demak, 3-chi o'rinni egallash ham bu juda katta yutuq. Albatta, katta ko'rsatkich. Yana aytib o'tishimiz kerak bo'ladi, ko'proq o'sha tabiiy favqulodda vaziyatlar ko'p uchraydigan joylarga ham biz xodimlarimizni jo'natamiz, jumladan o'sha Yaponiyani oladigan bo'lsak, Yaponiyada mana tabiiy ofatlar, zilzila bilan bog'liq, sel bilan bog'liq bo'lgan holatlar ko'p bo'ladi. Ularni ham tajribasi o'rganildi, o'zimizga tatbiq etildi. Shu bilan yutuqlarimizdan aytib o'tishimiz kerak, mana shu Yaponiya yutug'ini biz aynan o'rganib, o'zimizda tatbiq qildik. Dunyo miqyosida, demak, zilzilani oldini olish yoki zilzila vaqtida to'g'ri harakatlarni amalga oshiradigan aynan Yaponiyada birinchi o'rinda turadi. Demak, zilzila simulyator, ya'ni zilzilani simulyatsiya qilish markazi. Mana shu markaz dunyoda birinchi bo'lib Yaponiyada bo'ladigan bo'lsa, ikkinchisi O'zbekistonimizda. Bizda, demak, zilzilani simulyatsiya qilish markazi mavjud. Respublikamiz aholisi, ya'ni qiziqqan aholi mana shu joyga kelib, zilzila bilan bog'liq favqulodda vaziyatlarda to'g'ri harakat qilish kerak. Ya'ni qaysi harakatlarni amalga oshirsam, mana shu vaziyatdan xavfsiz chiqib ketaman. Bu joyda, demak, zilzila sun'iy ravishda hosil qilinadi. Misol uchun, biz o'qiganimizda, misol uchun o'rgatganimizda, dars sifatida berganimizda inson qabul qiladi bir 10-15% ni qabul qiladi. Lekin amalda ko'rsa, menimcha u ta'siri kuchli bo'ladi. Endi agarda biz o'sha aytib turdik yoki o'sha ekranda ko'rdi, bunda ko'proq. Keyingi holatchi, bu birinchi eshitdi, keyin bajarib ko'rdi, eshitdi televizorda ko'rdi misol uchun. Uchinchisida o'zi bajarib ko'rdi, shu vaziyatga tushdi. Vaziyatga tushdida xavfsiz joylarni qidirdi. Muhofazalanishga harakat qildi, ustiga biror narsa tushib ketyapti, undan qochishga harakat qildi. U bajarib ko'rdi. Tajribasi ham ortda. Endi bu o'sha 80% olgan bilimlari
bir umr yodda saqlanadi. Bunday tadbirlarni amalga oshirib bormoqdamiz. Yana aytib o'tishimiz kerak, Rossiya o'sha fuqaro muhofazasi akademiyasi mavjud. Mana shu joyda akademik ma'lumotni olishadi. Demak, shu kungacha bizda demak oliy ta'limdan keyingi ta'limni beradigan joylarimiz, ko'proq bosqichlarimiz biz o'sha Rossiya Federatsiyasi bilan hamkorlikni amalga oshirganmiz. Mana hozir studiyamizda Kinatbekov Arman bizning yigitimiz shu yerda. Bular Rossiya Federatsiyasida, demak, hozirgi kunda birinchi kursni tugatdingiz siz. Xuddi shunday. Aynan muddao. Yaxshi bo'ldi. Samandar aka, rossiyalik hamkasblar faoliyati haqida nimalar deya olasiz? Va men o'ylaymanki, mutaxassis u yerga borish bilan birinchi navbatda o'sha o'zini sohasini solishtira boshlaydi. Shular haqida bir ma'lumot bersangiz. To'g'ri aytdingiz. Bugungi kunda Rossiya Federatsiyasining Favqulodda vaziyatlar vazirligi fuqaro muhofazasi akademiyasida birinchi bosqich tinglovchisi sifatida hozir ta'sil olganman. U yerda akademiyada 11 davlatlardan ta'sil olishadi. Menga o'xshagan 11 davlatdan tinglovchilar ta'sil olishadi. Xuddi shu akademiyada ma'ruzalarda, keyin seminarda, amaliy mashg'ulotlarda har bitta davlat xodimlari, har bitta davlat ofitserlari o'zini tajribasini namoyon etadi, o'zini tajribasini aytib o'tadi. Shu tajribalardan kelib chiqqan holda biz ulardan kerakli ma'lumotlarni olib, ular bilan solishtirib, o'zimizniki bilan birga solishtirib, bir-birimiz bilan fikr almashamiz. Aytmoqchimanki, misol Rossiya Federatsiyasidan oladigan bo'lsak, Rossiya Federatsiyasini texnika jihatdan misol kuchli davlat etsak bo'ladi, ammo lekin nazariy jihatdan mana hozir bizlarda fuqaro muhofazasi instituti institutda ham xuddi shunaqa ta'lim berilyapti. Men solishtirib ko'rganimda o'zimizni shu fuqaro muhofazasi institutimizda nazariy jihatdan berilayotgan ilmlar, darslar kuchliroq bo'ladi. Mana hozir 11 davlatdan tinglovchilar qatnashyapti. Ayting-chi, qaysi davlatni sizga tajribasi ko'proq ma'qul bo'ldi va esingizda qoldi? Belarusiyani. Qaysi jihatlari? Jihatlari nima desam ekan, hozirgi hamkorlikda mana yaqinda o'tgan yili Rossiyada musobaqa o'tkazildi. Rossiya Federatsiyasidan, Belarusiyadan, O'zbekistondan, Qozog'istondan va boshqa davlatlardan musobaqa o'tkazildi, xalqaro musobaqa. Shu xalqaro musobaqada bizning O'zbekistonimiz faxrli 2-chi o'rinni oldi. Belarusiyani har jihatdan ularda qaraydigan bo'lsak, ularda ham tog' yon bag'irlari bor. Rossiyada men uni ahamiyat berganim yo'q. Ularda shu tog' jarayonlarida sel kelishi ehtimoli juda ham kam. Kamroq. Shundan jihatdan men Belarusiyani aytayotganim, ularda sel kelish xavfli, favqulodda vaziyatlarni tabiiy tusdagi favqulodda vaziyatlarda ular bilan birgalikda hamkorlikni olib borish juda ham bir qiziqarli ham bir-birimizga to'g'ri keladigan anaqalari bor-da, jihatlari bor. Rahmat, Arman. Favqulodda vaziyatlar vazirligining maqsad va vazifalaridan biri bu xavfli hududlarni oldindan aniqlab yuzaga kelishi mumkin bo'lgan ya'ni shu mudhishliklarni bartaraf etish hisoblanadi. To'g'rimi Samandar aka? Shundan kelib chiqib, aytingchi, poytaxtimizda ham ana shunday hududlar bormi? Aniqlangan bo'lsa agar, bu joylar masalasi qay tartibda hal etiladi? Mana Toshkent shahri misolida oladigan bo'lsak, o'tgan yillar, mana oxirgi 2 yilda oladigan bo'lsak, biz mana shunday joylarda aniqlashtirib, u joydagi demak, kanallar, keling, oddiyroq oladigan bo'lsak, mana shu anhorimiz, kanallarimiz, suv havzalari atrofidagi qurilgan uylar, noqonuniy egallab olingan hududlar. Bosqichma-bosqich monitoring natijalari asosida shu joylarda demak, toshqinlar yuzaga kelish ehtimolligi yuqori. O'sha joydagi aholi punktlari demak, bunga xalaqit ham qiladi. Agarda biz o'sha joyda anhorda toshib ketadigan bo'lsa, o'sha anhorni oldiga texnikani olib borish qiyin. U joyda muhandislik tadbirlari, ya'ni texnikada qirg'oq mustahkamlashlarini amalga oshirish qiyin bo'lgan joylarimiz bordi, jihatlarimiz bordi. Demak, biz mana shu 2 yil mobaynida 2 yil mobaynida mana shu Toshkent shahridagi
anhor atrofidagi suv havzalari atrofidagi xavf yuqori bo'lgan joylarda demak anhorni kengaytirish, qirg'oqni mustahkamlash ishlarini amalga oshirdik. Bu joylarda ko'proq o'sha toshqinlar yuzaga kelish ehtimolligi mavjud. Tabiiy favqulodda vaziyatlardan. Texnik favqulodda vaziyatlardan esa Toshkent shahrida demak o'sha yong'in chiqish ehtimolligi yuqori bo'lgan ba'zi bir o'sha kimyoviy xavfli obyektlarimiz bor. Qisqa vaqtni ichida yong'in chiqish ehtimolligi yuqori bo'lgan bu holatlarimiz bo'yicha demak bosqichma-bosqich demak favqulodda vaziyatni oldini olish bo'yicha tadbirlar amalga oshirib boriladi. Aholi zich yashaydigan hududlarchi. Aholimiz zich yashaydigan shunday joylar bor-ku. Aholimiz zich yashaydigan hududlarda hozirgi kunda demak texnikalarni mana avvalgi yillarda avvalgi tajribalarimizdan kelib chiqib ba'zan o'sha uylarni oldiga kirish uchun to'siqlar qilib qo'yilgan edi. Texnikalarni o'sha joylarga yetib borish uchun to'sqinliklar yaratilgan joylarimiz bor. Ya'ni aholini o'zi o'z boshimchalik bilan o'sha uyni oldidan texnikalarni o'tmasligi uchun qulay sharoit yaratish maqsadida demak o'sha joylarga to'siqlar amalga oshirishgan, panjaralarni qurgan shunday bir holatlar ham yuzaga keldi. Ba'zi bir holatlarimizda birinchi tibbiy yordamni berish kerak, o'sha joygacha yetib borish kerak, uyni podyezigacha, kirish eshigacha. Bunday tadbirlarni amalga oshirish uchun ba'zi bir to'siqlarimiz bor edi. Bular ham bosqichma-bosqich aniqlanib, hozirgi kunda bartaraf etib bormoqdamiz. Qisqagina bir masala haqida bir ma'lumot bersangiz, ayni hozir mana bugungi kunda o'sha cho'milish bilan bog'liq bo'lgan, ayni biz bir narsani kuzatamizki, vaqti kelsa o'sha baqvat hozirgina aytdingiz, aqlini tanigan sportchi ham suvda cho'kib ketish ehtimoli bor-da. Qisqaroq qilib, qanday holatlarda mana shunaqa sodir bo'ladi? Ehtiyot chorasini ko'rish uchun suvga tushishdan avval. Suvga tushishdan avval keling tibbiyot mutaxassislarimizni beradigan biz tavsiyalari bor. Suvni biz qo'limizni o'sha kran ostidagi suvga olib borganimizda qo'limizdagi retseptorlar suvni sovuq ekanligini biladi, his qiladi. Endi kunni isib turgan paytida suvga sho'ng'iydi inson. Suvga sho'ng'ishi bilan butun organizmdagi barcha retseptorlar birdaniga ishga kirishadi. Va xalqimizda bir gap bor, hali tomir tortishib qoldi. O'sha holat yuzaga, tomir tortish qanday? Demak, barcha retseptorlar ishga kirishganda bizning o'sha nerv tolalarimiz tortishni boshlaydi. Nerv tolalarimiz qisqarishni boshlaydi va mana shunda insonni harakati cheklanadi. Ba'zan o'sha oyoq qismi ishlamay qoladi yoki o'sha qo'l va oyoq qismi ishlamay qolish holati. Demak, suvga tushgan paytda qo'lning, oyoqning harakatsizligi bu cho'kishga olib keladi. Bundan tashqari o'sha spirtli ichimlikni iste'mol qilgan holda sarxush inson o'zi tekis yo'lda yura olmaydi. Spirtli ichimlikni iste'mol qilgan holatda o'sha joyda cho'milishi bu ham cho'kish bilan bog'liq holatga olib keladi. Rahmat. Rahmat Samandar aka. Aziz teletomoshabinlar, shuning bilan bugungi ochiq muloqotimiz o'z yakuniga yetdi. Shu nuqtada demak, biz yakun yasaymiz. Siz yana qaysi soha vakillari, boshqarma mutasaddilari bilan to'g'ridan-to'g'ri muloqot uyushtirishimizni istaysiz? Bu haqdagi javoblaringizni qolaversa ko'rsatuv xususidagi mulohazalaringizni ijtimoiy tarmoqdagi 99 kodi bilan 798-1402 telefon raqami orqali bemalol yo'llashingiz mumkin bo'ladi. Yana ochiq muloqotda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.